shiddat bilan rivojlanayotgan dunyoda fuqarolarni milliy urf-odat va an'analarga sodiq inson sifatida tarbiyalash, ma'naviyatini yuksaltirish, ajdodlarga hurmat, avlodlarga ibrat ruhida tarbiyalash bugungi kunning dolzarb vazifasidir. Albatta, bu borada Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazining o'rni alohida ahamiyatga ega ekanligini eslab o'tish joizdir. Ma'lumot uchun 2017-yilda prezident qarori bilan Ma'naviyat targ'ibot markazi hamda Milliy g'oya va mafkura ilmiy amaliy markazini birlashtirish yo'li bilan Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi qayta tashkil etilgan edi. Markazning maqsadi ezgulik va insonparvarlik tamoyiliga asoslangan milliy tiklanish, milliy yuksalish sari g'oyasini keng targ'ib etish orqali jamiyatda sog'lom dunyoqarash va bunyodkorlikni umummilliy harakatga aylantirishdir. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi Amudaryo tuman bo'linmasi ham ushbu g'oya asosida tumanimiz fuqarolariga turli tadbirlar, uchrashuvlar, ko'rik-tanlovlar orqali ma'rifat ulashmoqda. Bunda asosan yoshlar keng qamrovga olinib, ularning turli vayronkor g'oyalarga ergashib ketmasligining oldi olinmoqda. 2021-yil davomida markaz tomonidan 200dan ortiq turli tadbirlar, ko'rik-tanlovlar o'tkazilgan. Ushbu tadbirlar kitobxonlik madaniyatini oshirish, diniy ekstremizmga qarshi kurashish, millatlar totuvligi, yoshlar tarbiyasi va boshqa turli mavzularda tashkil etildi. Joylarda ma'rifiy ishlarni olib borish maqsadida, masalan, namuna sifatida oyoqchi ovul fuqarolar yig'inda atalar chayxonasini tashkil qildik. Bu endi namuna emas, yoki biror bir faqat ovqatlanib ketadigan joy emas. Bu yerda asosiy maqsad ishining afarmilinasizimiz beshashining hammasini shu ma'rifiy ishlarga, yoshlar bilan ishlash, yosh oilalar bilan ishlash, dini ekstremizmga qarshi kurashish, keyin yoshi ulug' nuroniylarda bir maslahatlashishlar bo'lsa, mahallada ana shular bilan demak bir qandaydir bir ma'rifat maskaniga aylantirildi bu. Bu yerda boshqa hech qanday ne qilinmaydi, ichini afirmatsiyasini hammasi shunga yo'naltirdik. Bu o'zining juda bir yaxshi natijalarini berdi. Mana shu Toshkentdan ham kelib ko'rdi, Namangandan ham maxsus kelib ko'rganligini ko'rib, shuni ko'rib hammasi bir yaxshi maqtovli gaplarni aytib ketdi. Bu ham bizim shu ma'rifiy ishlarimizning amalga yordam berib turibdi. O'zimizdagi mavjud kutubxonalardagi hamma kitoblarni biron joyda bir hammasini endi odamlarni shu kitoblarga jalb qilib hammasiga bir berish imkoniyati yo'q bo'lganligi uchun mening o'zim shu hozircha 19 joyda qilingan endi bu ko'chma kutubxona shaklinda qilamiz ma'rifat ishlarini olib borishda. Faollarimizning birovuna bir 10 ta kitob beriladi yoki 8 ta kitob beramizda. Jurnallarimiz bor, maxsus jurnallarimiz mana. Ana shularni berib yuboramizda u yerda shu 10 ta odam bilan aylantirib kitobni o'qiydi. Hamda shu hududdagi mahallan, shu ko'chada bo'lsin yoki jamoada bo'lsin, shu kitoblarni muhokama qilib odamlarga yetkazadi mazmun mohiyatini. Bu qanday kitoblar? Bu oila to'g'risida kitoblar. Keyin ko'proq diniy ma'rifiy kitoblar. Mana biz ma'rifiy ishlar bo'yicha targ'ibot shunday qilib olib borilish kerakki, odamlarni davlat siyosati, keyin o'zimizning mana islom shariatidagi siyosati bor. Bular ikki narsa bular. Islomda ilohiy qonunlar bular, tabiiy qonunlar, ilohiy qonunlar deyiladi, sunniy qonunlar o'zimiz. Shu ikkalasini uyg'unlashtirib beradigan bizning guruhimiz shu. Bu ishlarni birga ilmiy ravishda olib borsak, ulkan bir natijalarga erishamiz deb umid qilib qolamiz. Ma'naviy va ma'rifiy ishlarni tashkil etishda umumta'lim maktablarda faoliyat yuritayotgan targ'ibotchilar va yoshlar ittifoqi yetakchilarining mehnati diqqatga sazovor ekanligini eslab o'tish joizdir. Markaz tomonidan ularni rag'batlantirish, qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga targ'ibotchilar o'rtasida turli bellashuvlar tashkil qilinib, bilim va ko'nikmalari oshirilayotir. 2021-yil davomida mana shunday tadbirlardan bir nechtasi bo'lib o'tdi. Xususan 38-sonli umumta'lim maktabda bo'lib o'tgan eng namunali targ'ibotchi tanlovida tumanimizdagi barcha maktab targ'ibotchilari qatnashdilar. 40-sonli maktab targ'ibotchisi Umida Karimova faxrli 1-o'rinni olishga muvaffaq bo'lib, respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Bu kabi tanlovlarda ishtirok etgan targ'ibotchilar tajriba almashishdan tashqari bilim va ko'nikmalarini yanada mustahkamlab borishadi. Ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi iste'dodli yoshlarni aniqlash, ularga qulay imkoniyat va shart-sharoitlar yaratish borasida Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi bilan doimiy ravishda hamkorlik qiladi.
Turli ko'rik tanlovlar orqali yoshlar ko'plab yutuqlarga erishmoqda. Vatan taraqqiyotiga mening hissam tanlovining tasviriy va amaliy san'at yo'nalishi, adabiyot va publitsistika, milliy maqom va milliy estrada yo'nalishlari bo'yicha bir guruh iqtidorli yoshlar aniqlanib, rag'batlantirildi. Yoshlar bizning kelajagimiz. Ularning turli yot g'oyalarga ergashib ketmasligi, vatanimizga munosib farzand bo'lib voyaga yetishlarida markaz tomonidan amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar alohida e'tirofga loyiqdir. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar, qabul qilinayotgan qonun hujjatlari davlat dasturlarining mazmun va mohiyatini aholining keng qatlamlariga yetkazishga qaratilgan targ'ibot ishlarini tizimli va izchil amalga oshirish, jamiyatimizning barqaror rivojlanishiga to'siqlik qilayotgan ichki tahdidlar, el-yurt taqdiriga layoqatlik, mahalliychilik, urug'-aymoqchilik, oilaviy qadriyatlar va yoshlar tarbiyasiga e'tiborsizlik kabi holatlarga barham berishga qaratilgan kompleks tadbirlar amalga oshirishda jonbozlik ko'rsatayotgan Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Amudaryo tuman bo'linmasi xodimlarining kelgusi faoliyatiga rivoj tilaymiz. Mamlakatimizda bugungi kunda har bir sohada amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar va bunyodkorlik ishlari natijasida xalqimizning ongu tafakkuri, dunyoqarashi o'zgarmoqda. Yurtimizda huquqiy davlat, fuqarolar jamiyatini barpo etish, milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan hayotbaxsh g'oyaning ahamiyati tobora ortib bormoqda. Ma'naviy ma'rifiy ishlar samarasi va ta'sirchanligini oshirish, ko'lami va miqyosini yanada kengaytirish, mamlakat aholisi, avvalo yoshlar qalbida amalga oshirilayotgan islohotlarga daxldorlik hissini kuchaytirish, sohadagi ishlarni muvofiqlashtirish yagona tizimini yaratish maqsadida 2021 yil 26 mart sanasida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ma'naviy ma'rifiy ishlar tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 50-40 sonli qaror qabul qilingan edi. Mazkur hujjat bilan izgulik va insonparvarlik tamoyiliga asoslangan milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari g'oyasining keng targ'ib etish orqali jamiyatda sog'lom dunyoqarash va bunyodkorlik umummilliy harakatga aylantirish, oila, ta'lim tashkilotlari va mahallalarda ma'naviy tarbiyaning uyg'unligini ta'minlash, targ'ibot, tashviqot va tarbiya yo'nalishidan ishlarini ilmiy asosda tashkil etish, soha bo'yicha ilmiy va uslubiy tadqiqotlar samaradorligini oshirish, el-yurt ta'siriga loqaydlik, mahalliychilik, urug'-aymoqchilik, korrupsiya, oilaviy qadriyatlarga bepisandlik va yoshlar tarbiyasiga mas'uliyatsizlik kabi illatlarga barham berishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish kabilar ustuvor yo'nalish qilib belgilangan. Mahallalarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni tizimli tashkil etish bo'yicha jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda dasturlar ishlab chiqilib tasdiqlangan va reja bo'yicha seminarlar tashkil qilinib kelinmoqda. Ushbu tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsadimiz aholimiz, ayniqsa yoshlar orasida ma'naviy ma'rifiy ishlarni izchillik bilan davom qildirishdan iboratdir. Ma'lumki, o'ta xavfli retsidivist deb topilgan, og'ir yoki o'ta og'ir jinoyatlar sodir etilganligi uchun ozodlikdan mahrum qilishga hukm etilgan, har qanday qasddan qilingan jinoyatlar uchun 2 yoki undan ortiq marta ozodlikdan mahrum qilishga hukm etilgan shaxslarga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatiladi. Ma'muriy nazorat o'rnatishga doir ishlar sud tomonidan ko'rib chiqiladi va bunday shaxslarga nisbatan ma'lum cheklovlar belgilanadi. Shu yil 18-yanvar kuni Amudaryo tumani ichki ishlar bo'limi binosida sayyor sud o'tkazilib, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi hisobida turgan 7 nafar muqaddam sudlangan fuqarolarga nisbatan ma'muriy nazorat to'g'risidagi taqdimnomalariga asosan ish materiallari ko'rib chiqildi. Ushbu sud ishida jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi mas'ullari, tuman ichki ishlar bo'limining huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi boshlig'i Orifjon Qosimov, profilaktika inspektorlari hamda voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixologlar qatnashdilar. Ma'lumki, jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilingan ayrim toifa dagi shaxslar ustidan ma'muriy nazorat to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida ma'muriy nazoratni o'rnatish, amalga oshirish, uzaytirish, tugatish, me'yoriy cheklovlarni qisman bekor qilish masalalari tartibga solingan.
Ma'muriy nazorat o'rnatish zarurligi to'g'risidagi taqdimnoma 10 kundan kechiktirmay jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan ichki ishlar organi vakili va ma'muriy nazorat o'rnatish masalasi ko'rib chiqilayotgan shaxs ishtirokida ko'rib chiqiladi va ma'muriy nazorat 1 yil muddatga o'rnatiladi. Shuningdek, ma'muriy nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan sudning sodir etilgan qilmishning xususiyati hisobga olingan holdagi qarori asosida muayyan ma'muriy cheklovlar qo'llaniladi. Nazorat ostidagi shaxs ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan taqdirda ma'muriy nazorat muddati ichki ishlar organining taqdimnomasi asosida sud tomonidan 6 oygacha, lekin sudlanganlik holatining tugallanishi yoki sudlanganlikning olib tashlanishi muddatlaridan ortiq bo'lmagan muddatga uzaytirilishi mumkin. Shu o'rinda aytish joizki, sudning ma'muriy nazorat o'rnatish, uning muddatini uzaytirish yoki muddatidan ilgari tugatish yoxud ma'muriy cheklovlarni qisman bekor qilish to'g'risidagi qarorlari ustidan ham yuqori turuvchi sudga shikoyat berishiga yo'l qo'yiladi. Shunga ko'ra, mazkur sud ishi davomida 7 nafar muqaddam sudlangan fuqarolar jazosini o'tab chiqqanligi tufayli endilikda ularning turmush tarzi va xulq-atvorini nazorat qilish, qayta jinoyat yoki huquqbuzarliklar sodir qilishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida 6 oy muddatga ma'muriy nazorat o'rnatildi. Shuningdek, kelgusida ular bilan profilaktik ishlar olib borish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab olindi. Ma'muriy nazoratga olingan shaxslarga haq-huquqlari va majburiyatlari to'liq tushuntirildi. Undan tashqari, ularga kechqurun soat 22:00 dan ertalabki soat 6:00 gacha yashash uyidan chiqmaslik, spirtli ichimliklar qo'yib sotiladigan joylar, ya'ni kafe, bar, restoranlarda bo'lmaslik, alkogolli ichimliklar iste'mol qilmaslik kabi cheklovlar o'rnatilganligi, ichki ishlar bo'limining ruxsatisiz tuman hududidan chiqib ketmaslik, ro'yxatdan o'tish uchun har oyda 2 marotaba tuman ichki ishlar bo'limiga kelib uchrashish kerakligi ma'lum qilindi. Huquq buzarlarga profilaktik ta'sir ko'rsatish va jazoning tarbiyaviy ahamiyatini kuchaytirish maqsadida amalga oshirilayotgan bu kabi chora-tadbirlar o'zining ijobiy samarasini ko'rsatmoqda. Bu boradagi amaliy ishlar natijasida jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilingan shaxslar tomonidan qayta jinoyat va huquq buzarliklar sodir etilishining oldi olinmoqda.